Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga mini rulet pirojnesin pişirib ketaman. Bu munda men pirojneni da korjni da özim pişirib barın sizlarga ko'rsatib ketaman. Munda birinchi biz kremimizni pişiramiz. Keyin Korjni pishiramiz. Korj bek tez pishadi. 13 minutda pishadi. Men hozir sizlarga barin sulab ko'rsatib ketaman. Bu bek tatli, bek lazzatli bo'ladi mana. Mini rulet qilib ana o'raymiz. Ustidan azgina shokolad bilan ili o'zi bizning qolgan kremimiz bilan ustun bezaymiz. Kokosovi strushka sepamiz. Bizning pirojniyimiz bek go'zal bo'ladi. Buning uchun mana birinchi kremimizni boshlaymiz. 500 gram sut oldik, kraxmal 2 qoshiq, 2 qoshiq un, 50 gram shakar, 1 paket vanilin i 1 tuxum oldik. Mana hozir bularni barin qo'yib, mana bunda 500 gram sut, mushd bit azrak ko'proq 500 gram undan hozir bunda qo'yamiz mana 2 stolovoy qoshiq unimizni, keyin 2 stolovoy qoshiq bunda qo'ydi kukuruzni kraxmalni, 50 gram shakarimizni qo'yamiz. Barin hozir go'zal aralashtiramiz, uni yopishmasin uchun uni kamok-kamok bo'lmasin uchun. Hozir bir tuxumimizni qo'ydik. Bu biz bunda mana krem pishiramiz. Hozir buni olib plitaga qo'ydik. Hozir qaynab chiqqanini kutib, qaynagachdan 2-3 minutda sindiramiz. Men plitamni sindirib qo'ydim. Men elektroplita bo'lganga u hali pishadi. Mana hozir bir paket vanilimizni qo'ydim. Vanilimizni qo'ygandan keyin men bunga 1 stolovoy qoshiq, mana 1 stolovoy, men 2 ni olgan edim, 1 singina qo'ydim, 1 stolovoy qoshiq qo'ydim. Bizning kremimiz tayyor, suvini atirsin. Hozir kojimizni yasay boshlaymiz. Buning uchun 4 ta tuxum oldik. Mana hozir oq penigacha ko'bartamiz. Ko'bartgandan keyin 50 gram shakarimizni qo'yamiz da, tag'in ko'bartiramiz. Kubaga oppoq bo'lsin uchun. Undan so'ng mana shunaqa bo'larga tayyish. Hozir undan oq kubik bo'lgandan keyin hozir 4 ovqat qoshig'i moy qo'ydik. Bunda 50 gram sut hozir qo'ydik. Bunda 2 qoshiq kraxmal kukuruzni qo'ydik. I 100 gram un qo'ydik. Mana hozir barin aralashtiramiz lopatka bilan. Bu bizning razrihlitel, bir chayni qoshiq qo'ydik. Bu vanilin. Mana biz hozir barin qo'ydik. Hozir uni bizni aralashtiramiz da, keyin prodvinga qo'yib, ozgina blender bilan aralashtirsangiz bo'ladi. 50 denchik bilan qoshiq bilan qo'lingizning ostida ne bo'lsa bo'ldi. Mana hozir chiqaramiz omirimiz, qo'yida bo'lmasin, suyuqda bo'lmasin, shunday holda bo'lsin. Hozir prodvini bizni qoyaga qog'oz yeyib mana shunaqa yoyamiz. Yoygandan keyin qoqib ozgina 180 gradusda isitilgan, 180 meniki elektroplita bo'lganga, men 200 ni oldim 13 minutgacha. Mana bizning korjimiz уже 13 minut o'tdi pishdi. Bu vaqtda biz kremni pishirib qo'ygan edik. Mana bu ustun bu bo'lganini olish kerak. Mana shunday tozalash kerak. Baribir u so'ngidan keta. Mana hozir aylantirib korjiga bizni quyog'azin olamiz ostindagi. Ana shunaqa qilib olib, barin kesib, mana shunaqa kesib 8-da chiqadi bunda tilim. 8-dan 8 rulet yasaymiz. Mana menim bunda 6 g'ina qoldi. Yonindagisini ozgina
юқа чыққанға мен аны орай алмайым деп алып қойдым. Мен қазір кремі бізді біз ясаған едік, пакетке қойып, кондитерский пакетке, мына рулеті бізді, мына шыны қақылып орап, қалғандарын лопатқа біле чыққанларын тегізіліп қоямыз. И шулай барын ясап бітірабыз. Ясап бітіргеннен кейін әзгіні бір сағатке алып қоябыз холодильникке. Біздің кремімыз қалған еді. Мен мұнда әзгіні қоштым кокосовый стружка. Қойырақ болсын деп, әзгірігін бір-екі қашық қалдырдым үстіне қоярға. Өткенде шоколад құйған едім, бұл жолы өзім ясаған кремімді мына шұнаққа қылып қойып шықтым. Бұл бик тез, бик қолай қылынады. Бик көп продуктылар керек мәз, бик гүзел, бик татлы шығады. Мұны магазиннан сатып алғанша үйде, конечно, вақытыңыз болса, қылышығыз мүмкін. Мен үстеріне мына қалған кремімді себеп шықтым, қойып шықтым. И қазір кокосовый стружка білен үстіне себеп шығамын. Гүзел үшірайлы көрінсін деп. Менім рулетларым, кішкенегіне рулетларым бек гүзел шықтылар. Қазір мұны әзгіне холодильникте тұтып тұрамыз да. Анан соң чай ішішке келешігіз мүмкін. Мұны рулетіні қол білен алып есегізді болады. Мен сіздерге тілеймін барығызға да яқымлы штаха каналыма абуна болығыз, лайк қойығыз.